O'zlaringizga hech qanday butni yasamang. Osmonda yo yerda yo yer ostidagi suvda mavjud bo'lgan biror narsaning shaklini yasamang. O'sha xudolar yoki butlarga sajda qilmang, xizmat qilmang. Ko'pgina cherkovlar xochni nasroniylik ramzi deb biladi. Biroq ibtidoiy cherkov xochni nasroniylik ramzi sifatida ishlatmagan. Ibtidoiy cherkov davrida xoch olimga mahkum jinoyatchilarni qatl etish quroli edi. Xochga mixlanish dahshatini doim ko'rgan ibtidoiy masihiylar uchun xochni hissiyot bilan bezash xavfi yo'q edi. Aslida xoch butparastlik ramzi bo'lgan but edi. Xoch shakllari nasroniylik davridan avval ham diniy va boshqa ramz sifatida ishlatilgan. Masihiylar xochni ramz sifatida ommaviy ishlatishni Konstantin davrida boshlagan. Nasroniy cherkovi butparastlik ramzi bo'lgan xochni qabulladi. Xalq butparastlik ramzini yasab, unga ibodat qilganda halok bo'ldi. Asheraning ustunlariga va butlarga sig'ina boshladi. Ularning bu gunohlari tufayli Yahudo va Quddus ustiga egamiz g'azabini sochdi. Unda nega isroilliklar butlarga ibodat qilish halokatga olib borishini bilsalarda, butlarga ibodat qilishgan? Chunki ularni butparastlar aldagan edi. Butparastlar isroilliklarni Misr buti xudo ekanligiga ishontirib, ularni butga ibodat qilishga undashdi. Bugun ham butparastlar odamlarni aldab, xochga butga ibodat qilsinlar deb, uni nasroniylik ramzi va Isoning qurbonligini eslatuvchi deb ishontiradi. Demak, siz biror tasvirga sajda qilib, uni xudo yoki biror maxluq timsoli deb o'ylasangiz ham, siz allaqachon xurofotga maftun bo'lgansiz. O'yma yoki quyma but yasagan. Uni yashirincha o'rnatgan har qanday odam la'nati bo'lsin. Xoch yasab, unga ibodat qilganlar yo'q qilinadi. Masih tomonidan o'rnatilgan yangi ahdga ishoning va Masihning qonida ishtirok etib najot toping.